Salom alaykum uzr yangiliklari. Bugun bizda juda ko'p reperlarimizdan yangiliklar bor. Yangiliklarni boshlashdan oldin o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Like bosishni unutmang, podpisatsiya bo'lishni unutmang. Qani ketdik. Birinchi yangiligimiz Bad Boy va Endshirk o'rtasida versus bo'lish kerak edi. U versus bo'lmadi. Bad Boy yana video murojaat qildi. Ko'rishingiz mumkin, marhamat. Face to face battle qurolli Endshirk. Men sen tashidigan vizifni hali ham kutvoman, bro. Keyingi yangiligimiz Massa haqida bo'lib o'tadi. Massa o'zi Instagram sahifasida post qoldirdi. Studiya haqida o'zgina ma'lumot berib o'tgan. Ko'rishingiz mumkin, marhamat. Ashulaylarni tugatgandan keyin biz maslahat beramiz. O'zingizlarni kolonkalardan tashqari boshqa naushnik yoki kolonkalarda tekshirishga. Shuning uchun ham biz studiyada har xil naushniklar turadi. Sifatlisidan boshlab mana Beats endi to'g'risini aytsa, Beats bassni ko'pirtirib chiqargani uchun chiqdi viduxaga turadi. Vokallarni tekshirayotganda biz mana bu Yamaha'ni ishlatamiz. Juda qulay, tepa chistotalarni ochib beradi. Yozilayotganda albatta Sony menimcha dunyo uruvinda studiyalarda hammasi shuni ishlatadi. Juda qulay chunki ko'p soatlab yozilsa bo'ladi, quloq og'rimaydi. Bluetooth kolonkada ham tekshiramiz. Juda qulay. Esingizdan chiqmasin, odamlarda haligacha telefonlarda bitta kolonka bo'lgani uchun monoda ham tekshirib turinglar. Juda qulay. Hamda mashina birinchi o'chirdi. Mashinada ko'plar eshitgani uchun mashinada birinchi o'rinda tekshiringlar. Rahmat. Xuzadidan ko'p kishi yangilik so'rashgan edi. Yangilik trek hali qilgani yo'q. Nu Instagram sahifasida post qoldirdi. Ko'rishingiz mumkin, marhamat. Алиса, скажи самые длинные казахские слова. Нашла ответ на ответ mail.ru. Слушайте, Yangi yangiligimiz Minor haqida bo'ladi. Xudo xolos yangi treklar tez orada chiqib qoladi yanada deb yozib qoldirgan Instagram sahifasida post qilib va shu videoni joylagan. Ko'rishingiz mumkin, marhamat. Keyingi yangiligimiz Festifest haqida bo'lib o'tadi. Yana bir ikkita yosh ijodkor o'rtasida versus bo'lib o'tdi. Videosini hozir joylaymiz. Videodan keyin Shuruk kabi savol yo'lladik. O'zingiz fikringizda versus haqida ayting deb. Eshitishingiz mumkin, marhamat. Ko'rishingiz mumkin videosini. Sen Mr. Africano, Masha Devor Di Stefano, Fast Rapper Speed Lambo, Imperator Kimbu Yes Pro, Outro, Pardalar yopildi, Manji Manka, Disrespectful, Harakat qildim, ma qaytarishga, lekin natijasi bo'ldi-ku nol, ey, yolg'iz etaman da bom, mangacha bo'lmagan battle ravon, qarshimda turgani hammasi tamom, sandan ustunligim o'zingda nol, manda mukammal ijro, qanaqa daraja bu ajab, miyangda faqat bitta shu xayol, tanang erkak ruhiyatinga yo'l, fikrlaring noldan birga yetgancha sayoz, hatto ikki senga orzu abadi, cheksiz limitda tonggacha yoz, manda turqa Assalomu alaykum, Sherbil Kriminal bilan Black Sound o'rtasida bo'lib o'tdi battle. Hammaga hurmat saqlagan holda aytishim kerakki, bu shu paytgacha o'tkazilgan versuslar ichidagi eng zo'ri bo'ldi men nazarimda. Hech qanaqa telefonlarga qarash yo'q, ruscha so'zlar qo'shilmadi, haqiqiy battle. Bitta ham so'kinish bo'lmadi. O'sha bizni xohlagan, bizni tasavvur qilgan, bizni uzoq qiyinchiliklar bilan erishgan desa ham bo'ladi. Mana shunaqa versus bo'ldi. Nasib qilsa juma kuni kechki paytga plan qo'yamiz premyerasini. Ko'rsanglar o'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Yosh bo'lishiga qaramasdan Sherdir Kriminalga ham, Black Sangga ham Addush respect. Gap yoshda emas. Boshdaligini mana shu bo'ldi, menimcha hammaga keltirib berishdi. Ko'ringlar, achimaysizlar ketgan trafiklarga.
Keyingi yangiligimiz shaka haqida bo'lib o'tadi. Ko'p kishi lichkasiga yangi trek qachon chiqadi va ko'p savollar yo'llagani uchun video tarzida murojaat qildi. Videoni ko'rishingiz mumkin. Yaqinda yangisi chiqadi. Bizning keyingi yangiligimiz juda qiziq. Bu inson haqida biz biror marta yangilik qilmaganmiz. Shohrux, ya'ni Ummon guruhidagi Shohrux TikTokda ko'rinish berdi. Kimni trek ostida deb o'ylaysiz? Trekni o'zingiz toping. Marhamat, videosini tomosha qilamiz. Alo. Alo. Alo, это Afganistan da. O, assalomu alaykum, bratjan. Va alaykum assalom. Bizda bugun bayram. Давайте, как всегда, bizga kilogram. Всё будет. Va bizda so'nggi yangiliklarimizdan biri Uzbon bilan Fayzining o'rtasida juda ko'p kishi so'ragan edi. Fit qachon bo'ladi deb va ular video murojaat qilishdi va bu videodan keyin biz Uzbonning yangi trekidan parcha qo'yib beramiz. Eshitasizlar. Sevgidan so'z ochib, yuragimga ochib, hayotimizni gerdirdim, o'z o'rnimdan qochib yo'lchim, nima topdim, nima ko'rdim, bu yo'q, o'zgasi bilan unga o'vunchoq. O, malikam, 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 mansiz nurlar edi, mani ham esam ekan, yo'q kim ekan, hayot baxt bergan, yo'q yo'tgan qullar edi, baxti yo'lmishan. Sizlar bilan Uzreb yangiliklari kanalida podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring.